Müslümanlar İran'daki Sasaniler devletiğe, Nasraniler alamanın hükümdarı sanılmış Vizansiya İmperiyası'nın 3'ten 2 kısmıya egelik kıla başlaştı. Bu hudud kattaligiga ko'ra Rim İmperiyası'nı ham ortda qoldirdi. G'arbda Marokashdan boshlangan saltanat chegaralarining qisqa muddatda Hindistongacha yetib borganligi ajablanarlidir. Kichik armiyaning oz fursatda bu qadar katta hududni qo'lga kiritishi tarix davomida ko'rilmagan. Islomning Shimoliy Afrikadan tutib Sharq mamlakatlarigacha kirib borgani o'sha davr odamlarining mavjud hukumatlardan bezganliklari bilan ham izohlanishi mumkin. Islom qilich bilan o'rnatilmagan, bu xato fikr. Yo dinga kirasan yo o'lasan degan shior ham musulmonlarning shiori emas. Islom tinchlik yo'li bilan tarqatilgan, kuch ishlatilmagan. Mamlakat qo'lga kiritilganida xohlaganlar islomga kirishgan, xohlamaganlar o'z dinida qolavergan. Musulmonlar bunga e'tiroz bildirishmagan. Nasroniylar va yahudiylar esa hatto o'z bilgan ibodatlarini ochiqchasiga davom ettiraverishgan. Oddiy aholi ham hukumat o'zgarganidan, mamlakatga musulmonlar kelganidan foyda ko'rsa ko'rganki, zarar ko'rmagan. Nasroniylar boshqaruvida cherko yakka hukmdor sanalardi. Pop va yepiskoplarning huquqlari chegaralanmasdi. Islom tabaqalanishni yo'qotdi va teng huquqli jamiyatga asos soldi. Xalifa ham, oddiy fuqaro ham shariat oldida bir ko'rilardi. İslom juda qulay davrda oyoqqa turdi. Vizantiya imperiyasi kuchsizlangan. Atrofda boshqa biron bir katta saltanat qolmagandi. Dunyo yangilanishga, tozalanishga ehtiyoj sezardi. Menimcha, Muhammad keltirgan xabar shu ehtiyojni qondira olgani uchun ham tezda tarqalib ketdi. Qisqa fursatda dunyoga egalik qila boshladi. Makka va Madinada muvaffaqiyat qozongan Islom endi dunyo miqyosida faoliyat yuritishga kirishdi. Suriya poytaxti Damashq qo'lga kiritilgan dastlabki kunlarda musulmonlar juma namozlarini shahar nasroniylariga qarashli muqaddas Jon Baptist cherkovida o'qishga qaror qilishdi. İki din, iki xil ishonch vakillari tarixda birinchi marta bitta umumiy binoda ibodat qila boshlashdi. Islom jamiyati kuchga to'lib, Damashqqa butunlay egalik qila boshlagach esa cherkov nasroniylardan sotib olindi. Qayta ta'mirdan chiqarilib, ulkan masjidga aylantirildi. Endi u nasroniylar cherkovi emas, balki haddan ziyod zeb-ziynat berib yuborilgan dam olish maskanini eslatardi. Favvoralar, oltin bilan ziynatlangan naqshinkor bezaklar butun saltanat uzra qurilajak yangi islomiy masjidlarning odatiy ko'rinishiga aylandi. Islom fath qilingan o'lkalarni talash bilan shug'ullanmadi. Balki u yerga yangicha hayot, yangi ixtirolar olib kirdi. Tunisda Rim imperiyasi egalik qilgan hududlarda islom shaharlarini toza suv bilan ta'minlash muammosiga ajoyib yechim topdi. Shahar tashqarisida bunyod qilingan maxsus uskunalar ichkariga faqat toza suvni kiritish uchun xizmat qila boshladi. Bu sistemaning eng katta yutug'i shahar devorlari tashqarisiga qurilgan ikkita katta ulkan hovuz bilan e'tiborga molik. Toza suv shu hovuzda saqlanib, maxsus quvurlar yordamida shaharga yetkazib berilgan. Va bu Yevropada toza suv degan tushuncha paydo bo'lishdan bir necha yuz yil ilgari amalga oshirilgan. Toza suv tog' yon bag'rlardan, tog'liklardan olib kelingan. Buning uchun maxsus ariqlar qazilgan, quvurlar yotqizilgan, zarur uskunalar o'rnatilgan. Islom o'lkalarida birinchi bo'lib sun'iy sug'orish tushunchasi ixtiro qilingan.
Suv tanqisligi muammosidan yaxshi xabardor arablar irrigatsiya sohasida katta muvaffaqiyatga erishib, o'z tasarruflaridagi o'lkalarda qishloq xo'jaligini keng yo'lga qo'yishdi. Mamlakat har tomonlama rivojlana boshladi. İslom olamining eng muqaddas shaharlaridan biri Quddus qo'lga kiritilganida esa İslom vakillari arxitektura sohasida ham tengsiz ekanliklarini isbotladilar. Quddusdagi Masjidul Sahro, Hazrat Umar masjidi İslom olamining eng mukammal san'at asari hisoblanishga haqli. U to bugungi kungacha o'z chiroyini yo'qotmagan. Like Mecca and the Kaaba. Makka va Ka'ba misoli Quddus shahrining ham muqaddas diniy joy hisoblanishi Ibrohim alayhissalomga borib taqaladi. Masjidul Sahro har tomonlama mukammal inshoot. U yahudiylar uchun ham, musulmonlar uchun ham muqaddas sanalgan joyga qurilgan. Islom Quddus shahrini qo'lga kiritganida bu yerda ulkan islomiy binoga ulkan islomiy inshootga ehtiyoj sezilgan. Shuning uchun Masjidul Sahro eng zamonaviy usullardan foydalanilgan holda shahardagi eng baland joyga qurilgan. Quddusning hamma burchagidan ko'zga yaqqol tashlanib turadigan bu masjid shaharda islom uzoq vaqt hukmronlik qilish istagida ekanligini ham bildirib turardi. Oradan endigina 100 yil vaqt o'tganiga qaramay payg'ambar alayhissalom keltirgan xabar dunyo aholisini butkul yangi hayot ostonasiga yetaklab bordi. Jahon siyosiy xaritasida katta o'zgarishlarga sabab bo'ldi. İslom endi Rim imperiyasidan ham katta hududga egalik qila boshladi. Ammo bu kunlarni ko'rish Muhammad alayhissalomga nasib etmadi. Islomiy taqvimning 11-yili milodiy hisobga ko'ra 632-yil payg'ambar vafot etdi. Madina g'am anduh bilan qoplandi. Butun shahar motam libosiga burkandi. Aza tutdi. Payg'ambar juda oddiy usulda dafn qilinishini vasiyat qilgan. U qabrining muqaddas joyga aylantirilishini, musulmonlar Alloh qolib payg'ambarga sig'ina boshlashini xohlamagan. Allohning birligini tosh kungacha payg'ambar eslatib turardi. Endi nima bo'ladi? Nahot Alloh ham payg'ambar bilan birga bu ummatni tark etsa. Muhammad payg'ambarning vafoti yosh islom jamiyati uchun katta musibat edi. Uning o'rnini kim egallash kerak degan savol hammani o'ylantira boshladi. Shia oqimining fikriga ko'ra, xalifalikka payg'ambarning kuyovi Ali da'vogar edi deyiladi. Sunni mazhabiga ko'ra esa, payg'ambar boshqa bir sahobasiga ishora qilgan. Bu Abu Bakr edi. Aytishlaricha payg'ambar vafotidan keyin islom ummatiga birinchi bo'lib aynan Abu Bakr murojaat qilgan. Kimki Muhammadga ibodat qilgan bo'lsa, bilsin. Muhammad o'ldi. Kimki Allohga ibodat qilgan bo'lsa, bilsinki u doimo hayot. Aynan shu jumla islom taraqqiyotining asosiy negiziga aylanib ketdi. Din faqat Allohga, uning birligiga ishonch ustiga bino qilindi. Butun ummat iymon quvvati bilan yana yaxlit holga keldi va ulkan xalifalikka asos soldi. Payg'ambar katta g'alabalar, ulkan muvaffaqiyatlar davrigacha yashagani yo'q. U ulkan saltanat bunyod qilish davrlarigacha yetib bormadi. Muhammad alayhissalom keltirgan ilohiy xabar o'sha davrlargacha yashadi, o'sha davrlargacha yetib bordi. Bu ilohiy xabar butun insoniyatga hukmronlik qilishga kirishdi. Nafaqat diniy, balki dunyoviy bilimlar ham musulmonlar rahbarligida qo'nim topdi, rivojlandi. Musulmonlar egalik qilayotgan hudud chegaralari sekin-asta kengaya boshladi.
yangi davr musulmonlari butkul yangi ufqlar sari odimlay boshlashdi. Ular zaif arab qabilasidan ulkan saltanatga, osonli ko'chmanchi badaviylardan millionlab madaniyatli insonlarga aylanishdi. Muarrixlar yangi mavzuda qalam tebratishga tushdi. Minoda 7-8 asrlarda islom hayotda katta o'zgarish yasadi. Yangi saltanat avvalgi hukmdorlar kabi faqat qilich bilan emas, balki iymon kuchi bilan yangi o'lkalarga kirib bordi. Muhammad alayhissalom vafotidan 200 yil o'tar o'tmas islom 3 qit'ani o'z ichiga olgan ulkan xalifalik darajasiga erishdi.